aytadi. Giyohvandlik hamisha og'ir va salbiy oqibatlarning sababchisi bo'lgan. Shu maqsadda yoshlar o'rtasida bu illatga qarshi kurashishni kuchaytirish maqsadida poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi shiori ostida tadbirlar tashkil etildi. Navbatdagi targ'ibot tadbiri Yashnobod tumanida joylashgan Toshkent shahridagi Adju universitetida bo'lib o'tdi. Unda Yashnobod tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma boshlig'i, prokuratura mas'ul xodimlari, imom xatib hamda 150 dan ortiq talaba ishtirok etdi. Uchrashuvda yoshlarga psixotrop dori vositalarining iste'moli inson uchun zarar ekanligi va oqibatlari misollar tariqasida tushuntirib o'tildi. Uning noqonuniy savdosi uchun esa qonun oldida javobgarlik mavjudligi eslatildi. Tadbir yakunida yoshlar uchun giyohvandlikka qarshi kurash mavzusida videorolik namoyish etildi. Shu kabi tadbir poytaxtimizning Uchtepa tumanida joylashgan O'zbekiston jahon tillari universitetida ham bo'lib o'tdi. Unda Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma boshlig'i hamda boshqa mutasaddi tashkilotlar mas'ullari talabalarga kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining savdosi ko'payganligi, har qanday giyohvandlik ta'sirida shaxslar boshqa jinoyatlarga qo'l urayotganligi va bu mavzuga jiddiy yondashish zarurligini ta'kidlab o'tdilar. Hozirgi kunda yoshlar orasida uchrayotgan illatlar, yovuz illatlar, ya'niki giyohvandlik haqida, giyohvandlik balolar haqida suhbatlashdik va unda o'zimizga kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarga ega bo'ldik va birgalikda suhbat olib bordik, savol-javoblar bo'lib o'tdi. Gubkin nomidagi Rossiya davlat neft va gaz universitetining Toshkent shahri filiali. Bu yerda ham mavzuga oid tushuntirish targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. O'tkazilayotgan bu kabi tadbirlar yoshlar orasida giyohvandlik moddalari va kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarning savdosi va iste'molini oldini olishga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir. Poytaxt yoshlari giyohvandlikka qarshi shiori ostida dolzarb 30 kunlik tezkor profilaktik tadbirlar shahrimiz hududlarida davom etmoqda. Voqealar rivojini